Eğer short açmagan bo'lsangizlar, short açishni tavsiya etaman. Eğer short açsangiz 6 oylik debit oborotini yo'q. Yani bemalol pul kelib chiqib qilsangiz bo'ladi. Agar kredit olaman degan bo'lsangiz, sonda kredit liniyamiz bor. Sonda 100 million so'mgacha garov qo'yadigan bo'lsangiz, plastik kartangizga 25% dan kredit beramiz. 36 oy orta imtiyoz davr bilan. Agar yo'qmi ko'proq kerak degan bo'lsangiz, ikki tadbirkor yo'qmi yetishadigan bo'lsangiz, 300 million so'mgacha shonda tushirib beramiz. 24% dan bo'ladi. 36 oy orta imtiyoz davr bilan. Yo'qmi foiz stavkasi pastroq bo'lsa, yo bo'lmasa boshqa valyutni bo'lsa, degan bo'lsangiz, valyutni kreditimiz ham bor bizda. Valyutni kreditda asosan dollar 12% dan beradigan dollar kreditimiz bor. 36 oy 6 imtiyoz davr bilan beramiz. Bunda garov so'raladi. Garov 2021 dan baland yili. Mashinalar, natural bino va turar joy bo'lishi kerak. Turar joyda faqat hech kim bo'lmasligi kerak. Keyin agar imtiyozli kredit olib yoqqanman degan bo'lsangiz, bizda faqat 312 bo'yicha kreditimiz bor. Bunda ham asosiy vositalar 6 yil beramiz, 3 yil imtiyoz davri bilan 20% dan beriladi. Bunda kafil bo'lmaydi bunda, sug'urta bo'lmaydi bunda, garov so'ralmaydi bunda. Lekin yo'li bilan beriladi, tovar bajarganimizda pulni yetkazib beramiz.